Raqibni ko'rdingiz, raqibni. Ana qo'qqisdan, ana raqib qo'qqisdan sizga anaqa qo'qqis ana kelajagingizga tepib qo'ysa, raqib umriga zomin bo'lib beraman aka. Qulog'ini tishlab izib olaman. Unaqa narsa yo'q. Eshitib turing gapni. Agarda Xudo ko'rsatmasin, jang paytida sizni kelajagingizga tepib qo'ysa, kelajagim tepalmaydi ular. Yo'q, tepsa deyapman, eshitib turingchi siz. G'alati gap tarqaydi. Nima gap tarqaydi bilasizmi? Taysonda Taysonda degan gap tarqaydi. Mayk Tayson degan. Ey, dadoli, Taysonda Taysonda desa, уже pishdi, уже Tayson kelgan. Yo'q aka. Bunaqa narsa bo'lmaydi. Yo'q, ehtiyot bo'lib qo'yavering deyapman uning uchun men sizga. Aka, men ehtiyot bo'lmayman, raqiblarim ehtiyot bo'lsin mendan hech qachon. Men vahshiyman, men yomonman. Yirtqichmisiz? Men g'irt kalla kesarman. Ha, men g'irt kalla kesarman. Meni raqiblarim qo'rqitish kerak. Men har qarashim bilan qo'rqitib qo'yaman, zirdiratib qo'yaman. Turgan joyimda kerak bo'lsa umriga zomin bo'lib beraman. Raqiblarim qo'rqitib qo'yaman, qarashim bilan qo'rqitib qo'yaman.